Assalomu alaykum va rahmatulloh. Bugungi obzorimiz kabinkalik 3 koleso elektronli motorol. Hozir akkumulyatorlarni tekshirib beramiz, xudo xolasa. Mana akkumulyatorlarni hozir o'rab qo'ygan ekan akamiz. Xudo xolasa hozir ochib qo'yib, keyin tekshirib chiqamiz har bittasini. Har birini hozir tekshiramizda, xudo xolasa qani qaysi o'lgan, qaysi kamayib ketgan. Mana bu yerlar ham aksiyani beribdi. Akkumulyatorlari. Xo'sh. Akkumulyatorlarda ishgani ko'rinmayapti. Lekin aksiyani bergan mana. Aksiyani emas ekan bu. Pinaflex'ti. Mana o'ldi. Yopishib qo'ygan mana oq narsaniki. Xo'sh. Bo'ldi, qani, xudo xolasa boshlaymiz. Shuni yo'lash kerak, shuni tekshirasizmi? Tak, birinchi tekshirib ko'ramiz, qaysidan nima bo'layotganiga qarab. Hozir bu apparatimiz shunga moslashtirilgan, Xitoydan zakaz asosida kelgan narsa. Qani? Xo'p, voltimiz 12.3 ko'rsatyapti. Volti joyida. Bunimiz 9 beryapti yo'mkisi. Bu pasaygan hisoblanadi. Pasaygan hisoblanadi. Xo'sh, endi ikkinchisi, buni zaryadkaga qo'yib ko'tarib olishimiz kerak bo'ladi. Xo'p, keyingisi 12.2 voltda ko'rsatyapti. Nagorskada 8.5. Ondan ham kamayib ketgan ekan. Xo'sh, turarsiz, zarari yo'q. Xo'sh, bu 12.4 8.5. Bu ham past. Hammasi taylab olasiz. Hozir. Assalomu alaykum. Hozir 1 minut. Xo'sh, 4-akkumulyatorimiz. Hozir akajonim, hozir. Mana tekshiryapman-da. Tak, bu 11'i 8 ko'rsatyapti. Hozir. Nagorska beramiz. Yo'mkisiniz 6. Bu vashti tushib ketgan. Mana. Eng hozircha anosi pasti shu bo'lyapti. Xo'sh, endi eng oxirgisini ko'ramiz qani. Nima deyapti? Xo'sh, bunimiz 12.3 volti. Tak. Nagorskada 9.2. Eng pasti mana bu. Qolganini uyg'otib bo'ladi. Buni ham ko'ramiz. Agar uyg'onib ketsa bo'ladi. Bo'lmaydigan bo'lsa bitta yangi qo'yasiz, shu bilan hal ishlaysiz. Xudo xolasa. Akalar hozir mana shu akkumulyatorlarni hammasini yechib bitta zaryadkaga qo'yib yo'mkislarni ko'tarib beramiz. Xudo xolasa kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, aloqaga chiqishlaringiz mumkin. Manzil o'sha Chelak shahri supermarketda to'g'rayda Velocity, ya'ni velosipedlar anjomlari do'koni. Mana skuter zapchastlarimiz ichkarida, uni ko'rsatishda hozir imkoni yo'q, chunki ichkarida ancha nima xizmat bo'lsa aloqaga chiqsangiz bo'ladi. Pastda nomerlarimizni qoldiramiz. Kelaverasiz, xudo xolasa, biz shu yerdamiz.